halkımızın içinde türlü ihtilaflarga sebep bo'layotgan masalalarni ko'tarayotgan yoshlar. Ularga qarshi, ya'ni qarshi deganda hali dushman kayfiyatida emas. Ularni bizga qilayotgan hujumiga qanday mudofa usullari to'g'risida. O'zi odatda bunga o'xshagan ya'ni vaziyatlarga ilm bilan javob beriladi, boshqa yo'l yo'q. Ularni jimotor gapirma, savol berma bilan to'xtatib bo'lmaydi. Hozir vaziyat shu. İlim bilen cevap verişimiz gerek. O'zi tarixdan Payg'ambar aleyhissalatu vesselam'ın hadislerden o'rganilgan sıfatlar malum. O'sha sıfatlarını doim o'rganib borishimiz gerek. Qanday holatda odam ahli bid'atlarga qo'shilib qoladi. Yani ahli sunna val jamoaga qarshi muxolif bo'lib qoladi. Uni muxolifligini qayerdan bilamiz? Bu savol muhim savol. Bilsak, ya'ni kasalni aslini topsa, muolaja oson bo'ladi. Diagnoz to'g'ri qo'yilsa, tashxis to'g'ri qo'yilsa, davo to'g'ri bo'ladi. Tashxis to'g'ri qo'yishda albatta ideologik, ilmiy asosga urg'u berish kerak. Nabiy sallallohu alayhi va sallam ga o'sha Abu Sa'id al-Khudriyning rivoyatlarida Abdullah ibn Zulhuvaysiralik bir odam taqsimotda o'ziga taqsim tegmaganligi uchun anga bermadi degan gapni gapirmasdan nima degan? Ya'dil ya Muhammad degan. Rasulullohni ayblab qo'ya qolgan. Menga ham bering deyish kerak edi o'zi. Unaqa demagan. Adolat qiling degan. Hatto ba'zi rivoyatda ittaqillah o'zi i'dilni tagida ittaqillah var. Adolat qil degani Allohdan qo'rq deganida Rasulullohga Allohdan qo'rq deyapti. Shu darajadagi odam. Demak, shaxsiy manfaat uchun harakat qilgan u odam. Mana shu uslub. Uslubni boshlanishi shu. Payg'ambar alayhisalotu vasallamga nisbatan bu gapni gapiradigan odamning sifatlari ma'lum. Ya'ni o'rgansangiz, fikrlab ko'rsangiz, u odamning aqli past. Aqli sog'lom odam Rasulullohga adolat qil demaydi. Behayo, hayoli odam bu gapni gapirmaydi. Odobsiz, odobli odam bu gapni gapirmaydi. Shaxsiy manfaat parvar. Ya'ni boshqaning manfaatini o'ylagan bu gapni gapirmaydi. Johil, mutaassib va o'ziga bino qo'ygan. Chunki adolatni talab qilyapti, haqparvar. Bino qo'ymasa qanaq bu gapiradi? Mana shu sifatlar o'sha odamda tamomiyla mujassam edi. Ba'zi muhaddislar aytadi, u munofiq bo'lgan u. O'zi asli munofiq edi u. Lekin payg'ambar alayhi sallallohu alayhi vasallamga o'zini iymonli qilib ko'rsatgan uchun indamasdilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytardilarki, nimaga munofiqlarni o'ldirmagan payg'ambar alayhi sallam deb savol berishgan Hazrat Umarga. Endi o'zini sahobalarini o'ldiryapti degan gap tarqaydi tashqariga. Siyosiy ma'noda bunga e'tibor qilganlar. Bu gaplar ham bizga nima beradi? Ya'ni ilmiy farosat beradi. Vaziyatga qarab ish tutishlik payg'ambar alayhi sallatu vasallamning sunnatlari. Farosat Rasulullohning sunnatlari. Payg'ambar alayhi sallamning sunnatlari. Atrofdagilarning gap so'ziga e'tibor qilib indamaganlar ba'zi narsalarga. Demak. Va Xolid ibn Valid boshqa rivoyatda Umar radhiyallohu anhu qilichlarini chiqarib chopmoqchi bo'ldilar halgina. Tegma dedilar, qiyomatga yaqin buning avlodlari chiqadi. Shuni avlodlaridan shunaqa odamlar chiqadi dedilar. Yahruju qawmun. Yahruju kalimasidan xavorij nomi bittasi shu. Yamriquna minad-dini kama yamruqu sahmu minar-ramiya. Bundan mariqun nomi ularni. Dindan kamonning o'qi o'ljadan teshib chiqib ketgandek chiqib ketishadi. Mariqun. Mariqullar. Va ana shu sifatlarni sifatlaganlarida hozirgi kunda imomlarga muxolif bo'lgan o'ziga o'zi ya'ni men xohlagan joyda haq bo'lish kerak degan tabiatdagi odamlarning hammasi
hadis şerifte aşkar zikir kılınken. Hammasi. Ular şunaqa tabiatli odamlar. Men xohlagan narsa haq bo'lish kerak. Sen aytgan narsa emas. Ya'ni haq men xohlagan joyda bo'lish kerak. Sen shuni gapirib berishing kerak. Taktika, teoriya, fikr, dunyo qarash shu. To'xta, boshqa gapam bo'lishi mumkinmi? Masalan, haq sen aytgan joyda emas, boshqa joyda bo'lishi mumkinmi? Va men o'sha sen ko'rmagan joydagi haqni haq deb aytishim mumkin mi? Va sen o'sha sen o'ylayotgan haqdan haq emasligini bilib, asl haqqa ergashliging lozimmi? Desangiz yo'q, bu javob yo'q. Barcha ixtiloflarning tagini ko'rsangiz faqat shu. Men xohlagan joyda haq bo'lish kerak. Men shu Sodiq Samarqandini eshityapmanmi? Ha, demak shu haq bo'lish kerak bo'ldi. İmamlarının hammasi saroy mulla bo'lish kerak. Nimaga? Sen o'sha Sodiq Samarqandini eshitganing uchunmi? Uni ilmiy faoliyatini, ilmiy bahsini o'tirib gaplashsang, senga islomga, musulmonlarga zarar bo'lsa-chi? Ya farqi yo'q, men shu tashqarida yuribdimmi? Ha, demak shu haq. Nimaga? Chunki men ham tashqarida yuribman-da. Mana mana shunaqangi taktikalar, ya'ni mana shunga o'xshagan mantiqiy zaiflik bor. O'shalarni bilishimiz kerak va bahs mobaynida shularni e'tiborga olib gaplashishimiz kerak. Odatda gaplashasiz-ku, masalan, rus bo'lsa, rusni e'tiborga olasizmi? Olasiz, rusiy faoliyatini e'tiborga olasiz, tilini, lug'atini e'tiborga olasiz, uning an'analarini e'tiborga olasiz, o'shanga qarab gaplashasiz. Turk bo'lsa, turkning an'anasini e'tiborga qarab gaplashasiz. O'shunaqa tushunchadagi odamning tabiati, madaniyati shu. Boshlanishi shu edi. Zulhuvaysiylikning tabiatini ko'rdinglar. Nima xayoldan o'tgan ekan Rasulullohga adolat qil deganda. Sallallohu alayhi vasallam. Voy haq dedilar. Xolinga voy bo'lsin ey dedilar. Man ya'dil ida lam a'dil dedilar. Man adolat qilmasam kim adolat qiladi dedilar. Adolatni mezoni mamku dedilar. Ulamolarga haqni gap deyapti. O'sha ulamolar haqni gapirmasa kim gapiradi? Shular gapiryapti axir. Avtorskiy prava, mualliflik huquqi to'g'risida Hazrat rahimahulloh mualliflik huquqini yozardilar kitobda. Shar'an joiz emas deb biroz bahs qilardan odamlar ba'zilar. O'shanda bittasi aytdi Hazratga. Haqni yashiryapsizlar. Mualliflik huquqi bilan haqni yashiryapsizlar deyapti. Hazrat aytayaptilar ki, şu kitaplarını çıkarışımız, hakkını tarqatışımız emas mı? Cümlenin özde turibdi cevabı. Özü, sen de hakkını çıkarsan ama, yok, özün özgünü tekinge tarqat. Bunu kança haracat bilen, kança kıyınçlikler bilen kitap çıkarsak, kitabın narxı mesela 10 binge eğlense, satıp endi bu beçare keçeleri bilen ko'zining nurini sarflagan, hayotini sarflagan, xalqqa yetib borsa ozgina pul bo'lsa, qarz havolalarini yopib, yana shu kitobga saflaydi. Bu odamlar maishat paras odamlar emas. Deb turaman desa, bir kitobchi keladi-da, 10 minglik kitobni o'zining kisira kopiyasida chiqaradi, 5 mingga aylanadi. Mana bechora 12 mingga sotish kerak edi, bu 7 mingdan ko'chada turibdi kitob. Nima bo'ldi? Ahli ilmni tamomiy ishi parokanda bo'ldi. Endi kitob yozmaydi u. Shunaqa desalar, o'sha kitob turishlar aytadi, haqni bekitayapsiz. Chiqardim-ku mana haqni chiqarganim o'zi bekitmaganim-ku. Mana shu tabiat, ya'ni shaxsiy manfaat bor edi. Zulhuvaysiyralik tilloga ega bo'lmagan edi. U tilloni menga bermading deyish kerak edi. Menga ham bering yo Rasululloh deganda chiroyliroq bo'lardi. Arabiy derdik hozir uni. Ajoyibda arablarni arabiy deb zikr qilardik. Hozir nima deymiz? U badbax Rasulullohga adolat qil deb sakradi. Xuddi shunaqa men gaplashib ko'rgan odamlarning, ya'ni shunaqangi toifalarning barchasi biz qilib turgan ishni bizga nimaga qilmayapsan deydi. Qilib turibmiz shuni. Sen aytayotgan gapni qilib turibmiz. Qo'rqasan sen deydi. Abror Muxtor Ali bo'lib turibman maydonda. Unimda qarasangiz Abdurrahim Shoshi. Yo'q. Kim qo'rqadi? Kim qo'rqadi?
qo'rqayotgan u axir. Ya'ni mutlaqo tabiat tushuncha dunyo qarash shu. Payg'ambar alayhissalom o'sha yoshi yosh bo'lishligi, aqli zaif bo'lishligi bularni keyin yaquluna min qawli khayrul bariyya deganlar. Ya'ni insoniyatning eng yaxshisining gapini gapiradi. Lekin amalda eng yomon ishni qilishadi. Eng yomon ishni. Masalan, montaj qilishib, siz aytmagan gapni aytdi qilib, mavzuni asl mag'zini o'chirib tashab, qolgan joyini tarqatib, mana bu odam shunaqa deb bizni haqorat qilyapti-da, haqoratni eng yomonini, ya'ni qo'liga qurol ko'targan qotillarga bizni hadaf qilishyapti. Mana bu mana shunaqangi xoin, buni o'ldiring degan ma'noda. Montaj qilishyapti-da, keyin biz ularga qarshi bu qilayotgan ishlar zanimning ishi, Qur'oni Karim bunaqa odamlarni zanim degan desak, bu gapni bilgan ba'zilari kelib bizga sakrayapti. Ha, nimaga bizni sha'nimizga yomon gapiryapsiz? Bizni sha'nimizchi? Bizchi? Biz yerdan chiqqan qo'ziqorimizmi? Bizni nima desanglar bo'laverar ekanda, mayli, shaxsimizni nima desa, men haliga qadar shaxsimizni himoya qilishlik tarafdori emasman. İmam Maturidiydik bizni ilimdagi nasabdagi ajdodimizga tosh otsa otarkanda, İmam Ash'arilarni adashgan derkanda, imomlarimizni adashgan derkanda biz unga endi javob qaytarsak odobsiz bo'larmishmiz. Beodob qo'y bo'larmishmiz. Latoy bor shunaqa beodob qo'y haqida. Qo'yi uchta oyog'ini bog'lab, bo'yniga pichoqni bitta torsa, qo'y pitirchilab qon sochib olsa, voy beodob qo'y derkan. Ha, u so'yyapti uni, pitirchilashga haqqi bormi yo'q uni? Mana shunaqa bo'lyapti. Islom ummatini, ahli sunnani so'yishga oyog'ini bog'lab, bo'yniga pichoq tortishyapti. Bir pitirchilab qo'ysak, "Ey odobsiz" deydi. Nima qilaylik, jon talabasi bizniki ham. Bular shu demak. Eng yaxshi gapni gapirishadi, Qur'ondan gapirishadi. Ya'ni Qur'on gapiradi, ma'no aytganda o'zining gapini gapiradi. Hadis deydi, ma'no aytganda o'zining gapini gapiradi, o'ziga kerak bo'lgan. Har bir Qur'ondan gapirgan kishi haq bo'lavermaydi. Tarix bunga guvoh. Ali radhiyallohu anhu ga qarshi chiqqanlar Qur'ondan gapirmaganmidi? Haq, har bir haq da'vosini qilgan odam haq bo'lavermaydi. Haqni talab qilgan odam. Har bitta haqni talab qilgan odam haq bo'lavermaydi. Musa alayhi salatu vasallamdan sigirni so'yinglar deganlarida haq talab qilishmaganmidi? Al-ana ji'ta bil haq deyishgan edi. Endi haqni gapirding deyishgan edi. O qimmatbaho sigirga aylanib ketgandan keyin. Endi bizga haqiqiysini gapirib berding deyishgan edi. Demak, o'sha mujodala maydonida ularning tabiatlarini o'rganishimiz, bilishimiz va o'shanga yarasha muvofiq, munosib javob berishimiz kerak. O'sha munosib, muvofiq javobga ilmiy asosda bazamiz bo'lish kerak. Ayniqsa peshvo imomlarimiz. Sizlarni menimcha shuning uchun yig'ildi. Vaziyat qo'linglarda ko'p qavm bor. Aksariyati sizlarga ergashadi. 5-10 ta. Boring 3-4 foiz. Bu ham ko'p o'zi. 1-2 foiz odam tashvish tug'diradi. Ular ham aslida bizni o'zimizni aka-ukalarimiz. Asli tagini olsangiz. O'zimizni birodarlarimiz. Faqat nima bo'ldi? Bag'ov alayna, bizga zulm qilishyapti. Faqat ular bechoralar o'zlari xohlamagan shaklda balki adashishga kirib ketib qolyapti. Ularni ham asrashimiz, ularga ham nisbatan yordam berishimiz kerak.